Avtomobil chirog'ini kunduzi yoqib yurish yana muhokama mavzusiga aylandi. Kunduzi avtomashinasi chirog'ini yoqmasdan yurgan haydovchi 2021-yil 1-yanvardan jarimaga tortilishi ko'zda tutilgan hukumat qarori kuchga kirishi eslatilmoqda. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining bu haqdagi qarori 2019-yil aprelida joriy etilgan, ammo jamoatchilikda yuzaga kelgan noroziliklar sabab hukumat qarorining ijrosi 2021-yil boshigacha qoldirilgan edi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi bu tartib kuchida qolgani haqida bayonot berdi. Kunduzi avtomobili chirog'ini yoqib haydamagan kishi 111,5 ming so'm yoki 10,5 dollardan ziyod jarimaga tortilishi mumkin. Ayni paytda Oliy Majlis Qonunchilik palatasining deputatlari yangi tartibni eski avtomobillarga tatbiq etmaslikni so'rab hukumatga murojaat qilgan. Bu haqda deputat Rasul Kusherbayev shunday dedi: "Mamlakatimizning iqlim sharoiti, aholining turmush darajasi, ekologik vaziyat va imkoniyatlarni inobatga olib, bir guruh deputatlar bilan birgalikda Vazirlar Mahkamasiga hamda Ichki ishlar vazirligiga ushbu tartibni bekor qilish haqida yana so'rov xati kiritdik. Umid qilamizki, hukumat va soha vakillari, fuqarolarimiz murojaatlari va fikrlari asosidagi ushbu so'rovimizni e'tiborsiz qoldirmay, uning yechimi bo'yicha adolatli qaror qabul qilishadi", deb yozgan deputat Rasul Kusherbayev.